Assalomu alaykum aziz qorako'lliklar, buxoroliklar, jondorliklar va olotliklar. Bugun biz mana yana ishonch do'koniga keldik. Bizni kelganimiz maqsadimiz ishonch do'konida mijozlar 1000 tadan soni o'tib ketganligi sababli 13-chi, 14-chi, 15-chi, 16-chi, 17-chi mart kunlariga juda katta aksiya uyushtirilib 15% chegirma bilan berilyapti. Biz sizga hozir ishonch do'konini ichidan to'xtab, sizga nima narsalar 15% aksiya bilan berilishini, xalqimizga yetkazilishini biz sizga ko'rsatib boramiz. Qani ketdik. Artel televizor va Shivaki 32 ekranlari. Avalon va Shivaki 12 tali konditsionerlariga. Artel xolodilnik va Shivaki xolodilniklariga va telefonlarning qaysi turlariga? Redmi 10S telefonlari, A23, Technospark, Oppo telefonlarining barchasiga 15% gacha tushirganimiz ma'lum. Aziz hamyurtlar, aziz qorako'lliklar va jondorliklar va olotliklar, ana bu aytib o'tilgan hammasiga 15% skidka bilan ishonch do'konida tarqatiladi. Buni ustiga ustak olgan konditsioneringiz va xolodilniklaringizni bepul dastavka bilan yetib uyingizga o'rnatib qo'yib beriladi. Konditsionerlarni o'rnatib berish ham shuni ichida evaziga pul olinmaydi. Aziz obunachilar, aziz qorako'lliklar, olotliklar, jondorliklar, mana bugun biz ishonch do'kondagi barcha qulayliklarni sizga yetkazdik degan umiddamiz. Bizni manzil Qorako'l tuman, Qorako'l City yonida ishonch do'koni. Ishonch do'koniga kelasiz, konditsionerlar va xolodilniklarni dastavkalari bepul. Xohlasangiz uyingizga o'rnatib berishi ham bepul. Biz sizni 13 martdan 17 martgacha kutib qolamiz. Ishonchda shunday qulayliklarni fursatdan boy bermang. Biz sizni ishonchda kutamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, like bosing.